Xudo man qilgan narsani nafs xohlab qoldi. Xudodan qo'rqdingizda shart tark qildingiz. Bir marta tark qildingiz. Bir marta qo'y, Xudo shuni qaytargan deb bir marta tark qildi. Shunda dedilar, ibodatlar bor-a, insonlar qilayotgan, jinlar qilayotgan qanaqa ibodatlar bor? Birontasi shunga to'g'ri kelmas ekan. Allohga ibodat qilib, minglab ibodat qilib, haromdan tiyilishlikni bir zarrasiga to'g'ri kelmas ekan. Bir marta to'xtashlik.